Assalomu alaykum hammaga. Aka Roblox kanaliga xush kelibsiz. Men birinchi marta video qo'yishim YouTube kanalimga. Endi bundan buyog'iga to'xtash yo'q, bolalar. Agar 1K obunachi yig'sak qachondir, Xudo xohlasa bir hafta, 2 haftada yig'a olsak, shu akkauntim bitta obunachimga konkurs qo'yaman. Короче, mana ko'rishlaring mumkin. Nimalar olingan, nimalar qo'yilgan. Короче, avatarga o'tamiz. Endi 4 ta 4 Robux qolgan. Yana tashlab beraman. 160 mingga 800 Robux tashlab beraman. Или hozir bu yoqdan kiyimlar narxlari ko'rinaman. 36 Robux, har xil 30 Robux, 7 7 Robux. Короче, o'zim terdirganman-da bularni. Shu или mana yuguradigan one speed please keyboard. What the fuck? Speed devordim. Bir bala devordimda, короче. Mana shunda nimalarim bor. Ancha o'ynalgan joyi bor. 3x treadmill olingan. Xudo xohlasa u 1K bo'lganimizcha keyingi hafta mana unga pul yig'yapman, 25x ga olamiz. Xudo xohlasa qilamiz. 207 level bugun 400 ga chiqaramiz, 3-worldni ham ochiq turib qo'yamiz. Или itemlarda mana qaysi oling? Cosmic Trail aurada medal ham bor, Fire aura ham bor. Itemda mana 112 talik bor. Endi hammada bor-ku. Endi bundan ham bitta olaman. Tashlab beraman, o'zlari oladi-da yoqqanini. Короче, shu akkaunt o'ynaladi. Ham har 100 ta obunachi bo'lganimizda bitta 3x treadmill o'ynayveraman. Или nimada aka Roblox, qarang, siz obunachizman deb qachondir sizlar bilan ko'rishib qolsak yuzmalashib, joyida 9x tashlab beraman. 9x gift qo'yaman. Просто men bilan ko'rishib qolib, "Aka, sizni obunachizman" dedi, tashlab bering desanglar, joyida indamay tashlab beraman, bolalar. Или undan tashqari uni ham 16 ga olib chiqilgan. Shu uchun like, подписка, repost kerak emas, like, подписка kerak. Men device'ing nima desanglar, notebook, notebook. Короче, men yoshim. Agar men 1K emas, 10K bo'laman-ku, qachondir. 10K bo'lganimda joyida yuzimni ko'rsataman. Bir xillari qiziqmasdir. Tushurban, sen kimsanki, seni betingga qiziqib, biz kimsanki sen gapirish mumkin. Keyin gaplashamiz o'shanaqa odamlar bilan. Короче, men birinchi videoyim qisqa bo'ladi, keyingi videolarim borgan sari aktivga qarab video qo'yaveraman. Sizlar so'ranglar, любой videoda o'zim o'sha qanaqadir o'yin bo'lsa aytinglar, o'yinni olib beraman. Короче, sizlar bilan aka Roblox bo'ldi. O'zlaring ehtiyot qilinglar, obunachilarim.